Shovqin qilmanglar. Ey xudo. Assalomu alaykum do'stlar, Savdondan Sinqovov kanalimga xush kelibsizlar. Xullas do'stlar, bugun kechqurungacha Surxondaryo viloyati Termiz shahrida, oblastniy bolnitsada Hindistondan vrachlarimiz ko'rikni boshladi. Inshaalloh ertaga xuddi shu vaqtda Samarqandda kutib olamiz hammalaringni. Ko'zim qizarganiga e'tibor bermaysizlar. Chunki ertalabgacha ro'nda edim. Aka-ukalar, inshaalloh ertaga Samarqandda sizlarga konkretni qilib aytay, jigar bo'yicha, nervologiya bo'yicha kelaverasizlar, hujjatlaring bo'lsin. Inshaalloh o'sha rentgen deymizmi, o'sha analizlar deymizmi, nima bo'lsa kelaverasizlar, faqat kelgan vaqtlaringda ertaga Samarqandda iltimos, bunaqa shovqin bo'lmasin. Shovqin qilmanglar iltimos. Kameraga olaman bo'lmasa. Shovqin qilmanglar. Yo'q, chaqiraman.